Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Hammalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Ertalabda servisimizga eski klientimiz kelishdi, Damazdan olib kelishdi. Akamizni ходовой qismlarini шаровой, rulovой kolonkalari charchagan holatda edi. Ikkita корейский шаровой, корейский rulovой qo'yib, чётко qilib beramiz. Bo'lgan jarayonni qo'yamiz, bitta baho berasizlar. Akalar, boshlagan mashinamiz tayyor bo'ldi. Ikkita корейский шаровой qo'ydik. Mana, корейский rulovой kolonkalardan qo'yib berdik. Бэушный bo'ladi, ichi yangi bo'ladi, 1 yil garantiyasi bilan. Развал larigacha qilib berdik. Развал ni bilasizlar, Esser metodida ishlaymiz. Esserda apparatida чётко chiqaradi. 15 yildan beri, Xudoga shukur, hali bironta mashina balon yeb, ortiqcha muammo bo'lgani yo'q. Xudo xolasa, mashinamiz tayyor. Akamiz minib ko'rib, bitta baho beradilar. Aka, bitta haydab ko'ringchi. Akamiz yurib keldilar. Hozir bitta o'zlarini so'raymiz. Aka, mashina qalay bo'pti? Moshina ko'ngildagidan ham a'lo bo'libdi. Ko'p yillardan beri bu ustaga man mijozman. Shaharni narigi chekkasidan bo'lsa ham kelaman. Ya, rahmat. Chunki shu xizmatlardan man mamnunni baraka topdim va tanishlarim juda ko'pini jo'natganman. Rahmat. Qo'llar dard ko'rmasin, narxlar, muomala, xizmat a'lo. Gap Bundan yo'q. ortig'i bo'lmaydi. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin, farzandlarning rohatini ko'rsinlar. Rahmat. Aka, joningiz sog' bo'lsin. Akalar, mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shahrida, nomerlar qoldiramiz. Eng zo'r shunaqa videolar, shunaqa xizmatlarni ko'rish va o'tkazmaslik uchun profilga obuna bo'lib qo'yinglar. Jonlaring sog' bo'lsin.